Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy mamlakatda ishlab chiqarilgan qurollarni va ularning jangovar qo'llanilishi natijalarini namoyish etdi. Siyosatchi o'zining Telegram kanalida dengiz dronlari, zirhli mashinalar, raketalar, uzoq masofaga uchuvchi aviatexnikalar va artilleriyalar aks etgan videoni joyladi. Dengizda Neptun, Sea Baby, Magura V5, quruqlikda Bagdana, Studna, Korsar, havoda Bober, Morok, Lyuti deya ta'kidladi Zelenskiy. Ukraina prezidenti mazkur ishlanmalar Qora dengizni tozalab, davlatga kuch-qudrat berayotganini va Rossiya salohiyatini yo'qqa chiqarayotganini ta'kidladi. Zelenskiy Ukraina qurollarining qo'llanilishi aks etgan kadrlarni namoyish qildi. Unda Rossiya texnikasining yo'q qilinishi, havo hujumidan mudofaalanish, dushman nishonlariga zarba berilishi aks etgan. Bundan tashqari, videoda Rossiya zavodlari va neftni qayta ishlash korxonalariga hujumlar, dushman kemalarining yo'q qilinishi, Qora dengizda Moskva kreyserining cho'ktirilishini ko'rish mumkin. Alo. Egli. Alo, ha. Nima tilpalingni ko'tarmaysan? Mani ko'taryapman-ku. Tilpalingni ko'tar. Tushundingmi? Xo'p, xo'p. Men senga yubordim. Nima yubordi? Ey, ishlatsa yuborganim yo'q, yubordan yuborvordim deyapman senga. Ha, ikkita kal. A? Ikkita kal? Tizda o'g'ing, tushundingmi? Ikkita kal jubarasiz. Men telefon ko'tarmaymanmi, adasi? Davay. Yubor, zarba tezligidan da tez. O'zbekiston, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'izistonga bir so'm komissiya olmasdan jo'natamiz. Eng zo'r kurs faqatgina bizlarda. Yuboringlar surishni. Ukraina armiyasi Kursk viloyatidagi yana bir ko'prikni vayron qildi. Kursk viloyatidagi hujum chog'ida Ukraina harbiy havo kuchlari Zvanoye qishlog'idagi Seym daryosidan o'tgan rus harbiylari uchun strategik ahamiyatga ega bo'lgan ko'prikni vayron qildi. Bu haqda Ukraina qurolli kuchlari harbiy havo kuchlari qo'mondoni Nikolay Alishchuk ma'lum qildi. Kursk yo'nalishida yana bir ko'prik vayron qilindi. Harbiy havo kuchlari aviatsiyasi dushmanni aniq havo zarbalari bilan logistika imkoniyatlaridan mahrum qilishda davom etmoqda. Bu esa harbiy harakatlarga sezilarli ta'sir qiladi, deb yozgan u o'zining Facebook sahifasida. Hozirgacha Seym daryosi bo'ylab o'tgan 3 ko'prikdan 2 vayron qilingan. Hammasi bo'lib butun Glishkova tumanini kesib o'tuvchi Seym daryosi bo'ylab 3 ko'prik bo'lgan. Glishkova, Zvanoye va Karich qishlog'ida. 16 avgust kuni Zvanoyedan 8 km uzoqlikda joylashgan Glishkovadagi o'tish joyi vayron qilinganini xabar qilingan edi. Hozirda mazkur hududda Seym bo'ylab faqat 1 ko'prik mavjud bo'lib, u orqali Rossiya armiyasi uchun qurol va oziq-ovqat yetkazib berish mumkin. 6 avgust kuni Ukraina armiyasi Kursk viloyatidagi keng ko'lamli hujum operatsiyasini boshlagan edi. Ukraina qurolli kuchlari bosh qo'mondoni Aleksandr Serskiyning so'zlariga ko'ra, ukrainalik harbiylar Kursk viloyatidagi 1150 kvadrat metr maydondagi 82 aholi punktini nazoratga olgan.